Qani oshga qaranglar, PUBGbek itdek och bo'lsangiz kerak. Qani olinglar. PUBG aka, Toshkent yoqdimi sizga? Zo'r, lekin chang ekan. Kamiga hojatxona 5000 so'm. Bizada 3000 so'm. Kamiga bonusga бумага beradi. PUBGbek, nega sizlarda ahmoqqa o'xshash сковородка bilan yurishadi? Shuni hech tushunmayman-da. Ha, och qolganda tuxum qovurib yeyishga emas-ku, aka. Bu qovoq kalangizga qayerdan keladi, ha, bunaqa savollar, ha? Unda nega sizlarda terror tomon bombani tushirib qo'ysa, SAS tomon ushlolmaydi? Shunaqa ham дух misizlar? Yedirdingizda, a, hozir o'zingizcha. Зато bizlar sizlarga o'xshash jonimiz kam qolsa, yerda o'rmalab tosh terib yurmaymiz. Endi bunisi ortiqcha bo'ldi. Зато bizda homilador baqaga o'xshash sakrab yuradigan читер lar yo'q umuman. Зато kontrni kattalar ham o'ynaydi. Kamiga состав bo'lib choyxonada ham o'tirishadi. PUBG'ni esa faqat jipriqlar o'ynaydi. Qani duo qilamiz, avvallo читер larga insof bersin. PUBGchilar kamroq tosh tersin. Oqibatimiz yo'qolmasin, yana davom etaylik.